Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxti Vashingtonda prezident Donald Trampning qurollangan tarafdorlari hukumatning Kapitoliy binosiga bostirib kirib, uning yopilishiga sabab bo'lishdi. Yuzaga kelgan to'qnashuvlarda bir ayol otib o'ldirildi va 3 kishi favqulodda tibbiy yordam imkonsizligi sabab nobud bo'lishdi. Sal avvalroq Tramp namoyishchilar oldida chiqish qilib, jangni davom ettirishga chaqirgandi va hozirda qator siyosatchilar Trampni zo'ravonliklarni keltirib chiqargani va insonlar halokatiga sabab bo'lgani uchun jinoiy javobgarlikka tortilishiga chaqirishmoqda. Namoyishchilar Kapitoliyga kirishga uringanlarida binoning qo'riqchilari ularni to'xtatishga urinishgan, ammo namoyishchilar soniga dosh bera olishmagan. Binoga kirishga muvaffaq bo'lgan Tramp tarafdorlari so'ng kongressmenlar kabinetlariga kira olishgan. Kongress majlisi o'tayotgan zal eshigiga yaqinlashganlarda esa zaldagilar guvohligiga ko'ra o'q ovozlari eshitilgan. Quflangan zal eshiklari ortida qo'riqchilar eshikda ochilgan darchaga to'pponchalarini o'qtab turgani aks etgan kadrlar butun dunyo matbuoti bo'ylab tarqaldi. Kongress a'zolari va jurnalistlar tunnel orqali xavfsiz joyga olib o'tilgan. Namoyishchilar bino ichida ham nihoyat yetib kelgan politsiya va milliy gvardiya zobitlari bilan to'qnashganlar. Avvalroq ular bayramona kayfiyatda suratlarga tushayotganlari va hatto vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosining stoliga oyog'ini qo'yib o'tirgani ko'ringan. Zo'ravonliklar nihoyasiga yetgach, Kongress o'z majlisini qayta boshladi va Joe Bidenning saylovdagi g'alabasini tasdiqladi. Bayonotni Minnesota senatori Amy Klobuchar o'qib eshittirdi. The report we make. Biz yetkazadigan hisobot shuki, bizga berilgan saylov qog'ozlari asosida Jo Bayden va Kamala Harris prezident va vitse-prezident bo'ladi, dedi u. Bu majlisda ba'zi respublikachi kongressmenlar saylov natijalarini bekor qilishga urinishayotgandi, ammo yetarli qo'llab-quvvatlovga erisha olishmadi. Tramp o'z tarafdorlarini uylariga qaytishga chaqirdi, ammo yana bir bor saylovda qallobliklar yuz bergani borasidagi isbotlanmagan da'volarni qaytardi. Tramp endilikda qudratni tartib bilan topshirishini aytib, oxirgi bayonotini chiqardi, ammo kurash davom etishini yana qaytardi. Trampni qo'llab-quvvatlovchi guruhning negizida fitna nazariyalarini ilgari surishga ixtisoslashgan o'ta o'ng qanot QAnon guruhi yotadi. Ular bir necha haftadirki Kongress tashqarisida yurish o'tkazishni rejalab kelishayotgandi. QAnon guruhi ishonishicha, prezident Tramp va unga yaqin maxfiy harbiy zobitlar guruhi Demokratlar partiyasidagi shaytonga sig'inuvchi pedofillarga qarshi urush ochishgan. QAnon bilan bir qatorda Stop the Steal, ya'ni o'g'rilikni to'xtating, va qurollangan Proud Boys, ya'ni mag'rur bolalar guruhlari o'z a'zolarini bu yurishda qatnashishga da'vat qilib kelishayotgandi. O'zini vatanparvar karvonlari deb atagan onlayn guruhlar Tramp tarafdorlarini Vashingtonga yetib olishlarida transport bilan ta'minlashga ko'maklashgan. Namoyishlarga kelganlarning aksari saylovda ovozlar Trampdan o'g'irlangani borasidagi dalil isbotsiz iddaolar va turli fitna nazariyalariga ishonishgan. Ayni damda Kapitoliy binosini qon izlari, shisha va mebel qoldiqlaridan tozalash ishlari davom etmoqda. 50dan oshiq kishi hibsga olingan va namoyishchilar Kapitoliy binosidan olib chiqilgan.